meni ismim abduroov shoxruh toshtemir <laughs> o'g'li qashqadaryo viloyati koson tumanidanman shu ikki ming yigirmanchi yil mart oylari kelganman to'g'risi ishlagani kelganman bu yerga o'zbekistonga ishga kirib davlat ishiga qoplamagani uchun bu yoqqa <laughs> kelingan kelib o'qib yurgan bachalarni ko'rib havas qilib o'qishga harakat qilganmiz qayerda o'qiysiz qaysi yo'nalishda u <us> rossiya federatsiyasida rud ustida shu kadastr yo'nalishi bo'yicha o'qiyman <us> rus tilini qay darajada bilasiz rus tilini birinchi boshda kelganimda umuman bilmas edim hozir xohlaysizmi yo'qmi qiyinchilik bo'lgandan keyin o'rgana ekansiz birinchi boshda masalan o'n foiz bilgan bo'lsam assalomu alaykum alaykum salom hozir bir qirq foiz qirq besh foiz bilaman o tushunchangiz okay. bo'yiha okay. irha shunday masalan ko'chada qolib ketsam o'zim olib bora olaman kvartiramga uyimga ishqilib domlam bilan muloqot qila olamanda tushunchamni qisman bo'lsa ham tushuntira olaman tilni bilish yoki bilmaslik o'qishga ta'sir bor deb o'ylayiz masalan tilni bilish kerakmi o'qish uchun yoki bilmasdan ham o'qishga kirsa bo'ladimi o'qishga kirishga tilni bilsa o'zi uchun yaxshi lekin o'qishni bilmasdan turib topshirsa bizaga o'xshab qiyinchilik bo'ladi baribir o'rganadi xohlaysizmi yo'qmi bu rossiya federatsiyasi o'qishga kirgandan keyin bular o'ynatib o'qitmas ekanda talab qilar ekan masalan qanday o'qishga kirganingizni ahamiyati yo'q ularga u nima deydi talab qilib oladi o'quvchini rostdan ham o'qitishga kadr qilib yetishtirishni xohlaydi endi boyagi olayotgan pulini bu halollab olar masalan o'zbekistondagi domlalarga o'xshab unaqa emas bu yerda umuman boshqacha nima deydi polojeniya deydiku o'shanaqa umuman olganda universitetingizda domalar sizga yoqadi ha yoqadi tilni bilmasangiz bitta ikkita savolga javob bera olmasangiz qiynab ha to'g'rimi shunday imkoniyat yaratib berishadi shunday imkoniyati bor tushunadi bizlar chunki chetdan kelganmiz xohlaysizmi yo'qmi ona tilimiz emas bu rus tili shuning uchun kelib chiqqan holda nima qiladi yordam bor nimaga aynan mana shu oiygoh ya'ni уд дружба народов ruden nima uchun nimasi yoqadi nima uchun yoqadi degan savolingizga aka birinchidan top mingtalka kirgan masalan o'zbekistonga перевод qilishni xohlasam bез imtihon без проблема bemalol o'tib ketaveradi и o'qish masalan bitta kasbni haqiqatdan uh egasi bo'lishni xohlasangiz mana shu yega o'qitadi domla ham и o'shani nima deydi kadr qilib yetishtiradi и nima deydi shahar markazida joylashgan moskva bo'lgandan keyin instiitutga kirganingizdan keyin kursdosh orttirganingizdan keyin xohlaysiz nima deydi bir biri -bir uni ko'rib fikr almashib dunyoqarashingiz ham o'zgaradida masalan bir chekka qishloqda o'qigandan ko'ra u shaharda sal qiyinchilik bo'lgani bilan ham baribir o'zizga nima deydi plyus tomonlari ko'pda boshqa yurt vakillaridan ham do'st orttirdingizmi masalan o'zbeklar albatta rular albatta albatta orttirdik va kirgandan keyin o'zbek do'stlar bor и tojik do'stlar bor nima bor turk turkiyadan kelganlar ham bor turklar bor endi xitoylar ham bor ularni tiliga tushunmaganimiz uchun uncha muloqot qilolmayapmiz ozarbayjon bor bor shu universitetda o'zbeklarga bo'lgan munosabat qanaqa deb o'ylaysiz masalan yaxshi qabul qilishadimi yoki qandaydir yo'q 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 yo' millatchilik degan narsa yo'q masalan domlalar hamma o'quvchini bir xil ko'radi masalan bu rus bo'lsa bu o'zbek yo umuman ajratish yo'q hamma bir xil bir xil hamma bir xil hech qanday nima yo'q unaqa ajratish yo'q hozir siz зауны formasida o'qiysiz shunday shunday bir oyda necha uh, marta institutga borasiz bir oyda по моему bir hafta o'n kun boraman bir hafta o'n kun mana shu institutga o'qish mobaynida nechi pul ishlatasiz bir oyga bir oylik xarajatlaringiz qanchaga to'g'ri kelyapti hozirgi kunda undan tashqari ishlaysiz ham shunday ishlaymiz lekin mana shu oldingi hayotingizga nisbatan mana ishladim dedizku hozirgi student bo'lganingizda nechi pul ishlatasiz bu savolingizga masalan ham ishlab ham o'zbekistondan ko'pchilik bolalar keladi masalan uy qulay moshina qilay yobo'la kimdir uylanaman deydidagi nima deydi o'qishga okuşke... o'qishga kirishga o'zini olib qochadi nimaga degan qo'rqadi pulim ketadi bundaq qilolmay qolaman deb o'ylaydi lekin unaqa emas xudo beraman desa beraveradida eng muhimi o'zingizga bog'liq intilishingizga bog'liq ham ishlab masalan o'zimni tasavvur <laughs> qilib aytib beraman sizga kelgan paytimman shu nima deydi masalan besh yuz dollar uy yuborayin <laughs> deylik masalan hozir <laughs> ham uch yuz ellik to'rt <laughs> yuz dollar uyimga har e oy pul jo'nataman и o'qishimni ham ikkalasini ham barbarbar olib boraman o'zizni kundalik hayotingizga nechi pul ketadi masalan produktaga yoki boshqa narsalarga продукты продукты kiyim kechak telefon desak помоем oyiga o'n bir ming rubl o'n ikki ming rubl ketadi o'n ming o'n ikki mings shunday moskva endi ic nimaroqda o'shaning uchun o'zizni shaxsiy fikringizni so'rayman oddiy student bilan oddiy ishchining asosiy farqi nimada masalan ham siz ishlab ko'rgansiz ham hozir studentsiz shuni sizni shaxsiy fikringizcha student bo'lish bilan oddiy ishchini asosiy farqi nima deb o'ylaysiz masalan kasbi yo'nalish o'qishidan tashqari o'zini shaxs sifatida qanday tutadi student oddiy ishchi bo'lsa qanday tutadi shu haqida o'zinizni fikringizni ayting student bilan oddiy ishchini farqi hozir bu haqida aytsam sizga ertalabgacha aytishim kerakda lekin qisqacha aytsam dunyo qarashingiz o'zgaradi masalan oddiy ishchi bo'lib yursak o'sha oddiy ishchiligimizcha qolib kutaverardik а так o'qishga kirib man hozir o'qishga kirmasimdan oldin bilmas edim bu iуasiyani lekin o'qishga kirgandan keyin man o'qib nima deydi kasbni egasi bo'lib bir stolni egasi bo'lib o'tirish imkoniyati bor ekanda student bo'lgandan keyin xohlaysizmi yo'qmi agar o'zingiz chin dildan xohlab intilsangiz shu narsaga o'zbekistonda bo'ling xoh hoch, xoh bu yerda o'sha yerda o'qib işte, shu yerda ishlasangiz ham shunday demak sizga studentlik hayoti oddiy ishchiga nisbatan yoqadi да yoqadi <laughs> yoqadi kelajakda mana shu kasbingizni ortidan nechi pul daromad topaman deb o'ylaysiz bejizga o'qimayapsizku to'g'rimi shunday shunday qancha daromad topsangiz sizni mana shu o'qiganlaringiz yoki <coughs> boshqa narsalar sizni qoniqtirib keladi ya'ni baxtli yashaysiz masalan oyiga qanchadan topaman deb harakat qilyapsiz va shu narsa sizni устраaт qiladi ya'ni qoniqtiradi hmm. nech pul pul topaman deb o'ylaysiz hozir <coughs> <coughs> bu aynan o'qiyotgan sohamiz ichida e, kadastr bo'lgani uchun yer o'lchash yer chizish proekt chizish arxitektura hammasi kirib ketadida masalan o'zbekistonda bitta e, narmani bir sxemani uyini nimasini chizib berish bir ming dollar ikki ming dollar bor ekan masalan bir oyda masalan bitta обычны olib qaraganda bitta toshkentda bitta narmalni uyni shu nimasini sxemasini chizib berib nima qilsam ming dollar pul topay deylik nima ishimdan tashqari davlat ishidan tashqari davlat ishida endi по моем ikki million uch million oylik bo'lsa kerak ikki million uch million oyligim o'zimni ro'zg'orim o'tsa shu ming dollar o'zimni halol nima deydi kasbimni nimasi nima deydi mevasi o'zimni kissamga qolaveradi и nima deydi de, kimgadir ishchi bo'lmaymanda o'zim uzum... hmm. ishlayman o'zbekistonga o'qishni ko'chiraman deysizmi yoki shu yerda o'qishni davom ettirasizmi o'zbekistonga o'qishni to'g'risini aytsam hozir o'zbekistonga ko'chirganimdan keyin o'zimni kontraktimni to'lay olishimga ham ko'zim yetmaydida ota onamga og'irligim tushib qolib o'shanday qolishdan qo'rqaman o'shaning uchun menimcha hozir da ko'chirmasam kerak yana ham qaraymiz sharoitga qarab agar o'zbekistonda ham o'qib ham ishlash imkoniyati bo'lsa ko'chirishim mumkin а тak pisher yaxshi chunki ham o'qib ham domlalar ham o'zbekistonga qaraganda boshqacha masalan o'zbekistonda o'qishga okuş... kirish qiyin lekin o'qish oson o'yna laylak haydab yuradi а т bu yerda o'qishga kirish osonroq o'qish qiyinroq o'shanday demak hozirgi kunda rossiyada o'qish sizni qoniqtiradi ha sabab ko'rmayapsiz o'zbekistonga yo'q o'zizni kontraktingizni o'zigiz to'laysiz shunday uyimga ham pul jo'nataman hammasi joyida endi oxirgi savolimiz qanday qilib o'qishga kirdingiz masalan oldin ishlagansiz qanday usulda shuni yo'llarini iloji bo'lsa obuchlarimizga tushuntirib o'tsangiz endi o'qishga kirishni oddiy ishchilar masalan rossiyaga kelgan har bitta bola youtubedi bilsa kerak ko'radi boshqa qiladi masalan kelgan paytim ishdan tashqari ishdan chiqqan payt youtube qarab turgan paytim shu o'qishga kirgan bachalarni ko'rib havas qilardimda nima deydi galstukchalar nimachalarda yuradi bizlar ham shunday bo'laekanmizmi xullasi shu nima deydi student plus kanali chiqib qoldi shundan shohruh akani ko'rganman bashirov shu aka e, masalan bolalarga qanaqadir ko'mak berayotganini ko'rib qarasam moskvada yaqin joy qiziqqanman qani borib ko'raychi deb kelganman shu gaplashib yo'l yo'rg'ini nima dokumenт qiladi hammasini yo'l yo'rg'ini ko'rsatib o'zlari yordam berib olloh rozi bo'lsin o'qib yuribmiz shu o'qishlaringizga o'qishga kirganingizdan keyin ham sizga qaysidir <laughs> ma'nodaha albatta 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 albat. masalan har bitta fanlardan semestr bo'ladi imtihon imtihonlarga ham o'zlari qo'ldan kelgancha yordamini ayamasdan nima deydi telefon qilgan qilib nimadir so'ramoqchi bo'lsak обязательно любой moment telefonni ko'tarib javob berganlari uchun ham ming bor <laughs> rahmat aytaman birinchi оhеред ishqilib yordam beryaptilar <laughs> xudoga shukur <laughs> rahmat sizga ham rahmat qisqa savollarimiz tugadi rahmat sog' bo'ling o'ting choyga aka